Siz kartoshkani qanday foydali taraflarini bilasiz? Uni qanday tayyorlash mumkin? Va qachon iste'mol qilish kerak? Kartoshka sharbati qanday holatlarda yordam berishini bilish uchun videoni oxirigacha tomosha qiling. Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Ko'pchilik kartoshkadan ozuqa sifatida foydalanishadi. Ammo kartoshka nafaqat ozuqa bo'libgina qolmay, undan dori-darmon sifatida ham foydalanish mumkin. Kartoshka sharbatining qanday foydali xususiyatlari bor? Foydali xususiyatlari uning tarkibiga bog'liq. Xom kartoshka tarkibi nimalardan tashkil topgan? Kartoshkada organizmga kerakli qanday moddalar mavjud? Kartoshka sharbati asab tizimiga va qon ko'payishiga kerakli B vitamini, immunitet va qon tomirlarining mustahkamligi uchun C vitamini, to'g'ri moddalar almashinuvida va elastik qon tomir devori uchun kerak bo'ladigan PP vitaminlari mavjud. Tarkibidagi kraxmal shilliq parda qavatiga foydali hamda ichak faoliyati uchun to'qimalar mavjud. Juda ko'p minerallar mavjud. Galiy shular jumlasidandir. Kartoshka sharbati tanani tozalaydi. Tiklanish jarayoniga yordam beradi. Yig'ilgan tuzlarni eritadi. Fermentatsiya jarayonlarini olib tashlaydi. Normal mikroflora uchun qulay sharoit yaratadi. Kartoshka sharbatining dorivor xususiyatlari quyidagicha. Yallig'lanish jarayonini kamaytiradi. Ortiqcha suyuqlikni chiqarib tashlaydi. Juda yengil peshob haydovchi. Asab tizimining tinchlanishiga yordam berib, tinchlantiradi. Qayta tiklaydi va shifo jarayonini tezlashtiradi. Oshqozon yarasini davolash uchun ishlatiladi va ustki yaralarni davolashda ishlatilishi mumkin. Spazmlarni bartaraf qiladi. Silliq mushaklarni bo'shashtiradi. Jigar va ichakni tozalaydi. O'rta me'yorda peshob haydovchi va tinchlantiruvchi xususiyatga ega. Mikroblarni yo'q qiladi. Oshqozon yallig'lanishi va yaralarni keltirib chiqaradigan mikroorganizm Helicobacter faoliyatini kamaytiradi. Og'riq qoldiruvchi va spazmlar hamda yallig'lanishni kamaytirish uchun xizmat qiladi. Kartoshka sharbatini qanday tayyorlash mumkin? Kartoshka sharbati albatta juda foydali, lekin mazali emas. Shuning uchun u odatda boshqa sharbatlar bilan birlashtiriladi va bunda sabzi sharbati mos keladi. Ushbu ichimlikning kunlik dozasini tayyorlash uchun sizga 3 o'rta kattalikdagi kartoshka va 1 kichikroq sabzi kerak bo'ladi. Barcha sabzavotlarni yaxshilab yuvib, ko'kargan joylarini olib tashlash kerak. Eng foydali sharbat archilmagan mevalardan siqilgan sharbatdir. Shuning uchun shotka bilan yaxshilab yuvish kerak. Sabzavotlar qirg'ichdan chiqariladi. Avval kartoshka, so'ng sabza. Qirg'ichdan o'tkazilgan kartoshka doka orqali siqib olinadi. Kraxmalatinish uchun biroz muddatga qo'yiladi. So'ng boshqa idishga asta-sekin quyiladi. Kraxmalini qo'shib yormagan holda so'y sabzi sharbati siqib solinadi. Ikki sharbat ham birga aralashtiriladi va foydali xususiyatlari yo'qolmasdan tezroq iste'mol qilinadi. Sharbat tayyorlanganidan so'ng 10 daqiqa davomida iching. Bo'lmasa foydali xususiyati yo'qoladi. Foydalanish uchun qanday ko'rsatmalar mavjud? Kartoshka sharbati quyidagi hollarda qo'llash mumkin. Oshqozon yarasi va gastritni davolashda, jigarni tozalash va ichakdan zaharli moddalarni olib tashlashda, xolesterin miqdorini pasaytirishda, soch va terining holatini yaxshilashda, ichakdagi bakteriyalarning faolligini oshirishda, ortiqcha vazndan qutulishda. Qanday iste'mol qilish kerak? Kartoshka sharbatini tayyorlagandan keyin darhol ichish kerak va nonushta qilishdan oldin ertalab tayyorlanadi. 10 kun ketma-ket iste'mol qiling, so'ngra tanaffus qiling va yana boshqa 10 kun davomida kartoshka sharbatini qabul qiling. Davolanishni boshlashdan oldin o'zingizni shifokoringiz bilan maslahatlashgan holda iste'mol qilish tavsiya etiladi. Oshqozon shirasining kislotaliligini past va og'ir qandli diabet kasalliklari borlarga tavsiya etilmaydi. Sharbat tayyorlash uchun siz qizil va oq kartoshkadan foydalanishingiz mumkin. Ammo qizil kartoshka foydaliroq, chunki u ko'proq antioksidantlarga ega. Kartoshka sharbatini ishlatish uchun ko'rsatmalar mavjud bo'lsa, iste'mol qilish mumkin. Lekin foydalanish rejimini buzmang. Bu haqida nima deb o'ylashingizni bizga kommentariyalarda yozib qoldiring.
Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarimizni o'tkazib yuborishni xohlamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Doktor Uz kanalida ko'rishguncha!